أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين ثم أما بعد قال الله تعالى واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كما إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. Kahf surasining 45-oyatida Alloh taolo aytadi: odamlarga hayot dunyo misolini keltiring. U xuddiki bir biz osmondan tushirgan suvga o'xshaydi. Suv bilan yer nabototlari qorishib chiqadi. Qarabsizki, bir pasdan keyin qurib xashakka aylangan, shamollar uchirib yuboradigan to'zonga aylangan. Dunyo ham ana shunaqa narsa. Gurkurab bir oyoqqa turadi dunyo, bir rivojlanadi. Odam ham, umuman olganda yer kurrasi ham bir muddatdan keyin qaraganimizda hammasi yana qurib xazonga aylangan. Alloh har bir narsaga qodirdir. An'om surasining 125-oyatida aytadi: "Faman yurid ay yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam va man yurid ay yudillahu yaj'al sadrahu dayyqan harajan." كأنما يصعد في السماء كذلك يجعل الرجس على الذين لا يؤمنون. Alloh kimni hidoyat qilishni istasa, ko'ksini uni islomga ochib qo'yadi. Kimni adashtirishni istasa, uni ko'ksini tor, tang, siqilgan qilib qo'yadi. Xuddiki samoga ko'tarilib ketayotgan odamdek yuragi siqilgan odam bo'lib qoladi. Ana shunday qilib Alloh iymon keltirmaydiganlarga azob, ifloslikni soladi. Rum surasining 58-oyatida esa aytadiki: "Valaqad darabna lin-nasi fi hadzal qur'ani min kulli masal." Bu Qur'onda biz odamlarga har xil narsalarni zarbul masal qildik. Bugun 13 oktyabr 2020 yil Az-Zumar surasining 3-chi qismini o'rganamiz. Darsida asosan yuqoridagi 3 mavzu haqida gapiramiz. Birinchisi, osmondan tushgan suv, u bilan ko'kargan ekin va uni qabul qilgan yer va inson o'rtasidagi bog'liqliklar, vahiy o'rtasidagi bog'liqliklar, osmondan suv tushganidek jismlar hayoti uchun, ruhlar hayoti uchun osmondan vahiy tushdi. Qotgan yerlar suvdan keyin yumshab ekin o'stirganidek, vahiydan keyin ham qotib ketgan qalblarni Alloh yumshatadi. O'sha bilan hidoyat iymon o'stiradi. O'lib ketgan yer suv bilan tirilib qaytadan chiqib kelganidek, inson ham o'lib ketgandan keyin yo'qolib ketmaydi, qiyomatda qaytadan chiqib keladi. Xullas, inson tabiatda bir juzi. Ularda tabiatdagi ishlagan qonunlar insonda ham ishlaydi. Va inson tabiatga shuning uchun ham faqatgina iste'mol ko'zi bilan emas, yeyish ichish nazari bilan emas, ya'ni aql ko'zi bilan qarash kerak. Ana shunda tabiatdagi hodisalardan o'zini kelajakdagi hodisalariga, uni kutayotgan narsalarga dalil oladi inson. Birinchi mavzu shu haqida. Ikkinchi mavzuda Alloh tushirgan hidoyat islomga Alloh o'zi xohlagan insonlarning ko'nglini ochib qo'yadi. Ular din haqida gapirilganda bahri dili ochiladi. Alloh insonni hidoyat qilmayotganini, hidoyat qilmaslikni istayotganini alomati bir odamni islomga nisbatan ko'nglini siqib qo'yadi. Din haqida gap boshlasangiz, insas qotadi. Ana shu Alloh adashtirayotganini alomati. Uchinchi mavzuda esa oxirgi mavzuda Qur'on zarbul masallari haqida qisqaroq suratda gapiriladi.
İnşallah mana shu 3 mavzu haqida bugungi darsimizda suhbat qilamiz. O'tgan darsda Alloh tog'utga ibodat qilishdan chetlangan bandalariga ostida anhorlar oqib turadigan qavat-qavat uylarni, qasrlarni va'da qildi. Alloh va'dasiga xilof qilmaydi dedi. Ana shu va'dasiga xilof qilmasligini ko'rsatish uchun bir misol keltiradi. 21-oyatda Alam taro annalloha anzala minas samai ma'an فَسَلَكَهُ يَنَابِيعَ فِي الْأَرْضِ ثُمَّ يُخْرِجُ بِهِ زَرْعًا مُخْتَلِفًا أَلْوَانُهُ ثُمَّ يَهِيجُ فَتَرَاهُ مُصْفَرًّا ثُمَّ يَجْعَلُهُ حُطَامًا إِنَّ فِي ذَلِكَ لَذِكْرَى لِأُولِي الْأَلْبَابِ Ko'rmaysizmi? Ya'ni agar yuqoridagi Allohning va'dasiga ishonmaydiganlar bo'lsa, ko'rmaydimi ular hayotga, tabiatga qarasa agar Alloh osmondan suv tushiradi. Suvni yerga buloqlar tarzida sizdiradi. Ya'ni suv sizib yer tagiga buloqlar tarzida kirib ketadi. Irmoqlar, ariqlar tarzida. So'ngra o'sha suvlar bilan Alloh har xil rang-barang ekinlarni chiqaryapti-ku. So'ngra o'sha ekinlarni qaraysan, sarg'ayib yotgan bo'ladi, qurib sarg'ayadi. So'ngra Alloh uni xashakka aylantiradi. Albatta mana shu narsalarda aql egalariga eslatma bor-ku deydi. Ya'ni odam ham inson degan odam, odam alayhisalom, ya'ni inson degan mahluq Alloh huzuridan tushdi, bir dona edi, ayollari bilan ekanlari bordilar. Alloh sizdirdi butun yer yuziga insoniyatni sizdirib, ya'ni tarqatdi. Xuddiki osmondan tushgan suv, aslida suv yer yuziga osmondan tushgan, yerda suv bo'lmagan. Mana shu oyat tafsirida Ibn Abbos radhiyallohu anhu aytganlar, yer kurrasidagi har qanday suvlar samodan kelgan. Xuddiki biz o'zimiz ham samodan kelganimizdek. Buni hozirgi kundagi ilmiy tadqiqotlar ham isbotlayapti. Yer aslida yerda o'zida suv bo'lmagan. Suv shakllanadigan muhtam emas yer kurrasi. Katta asteroidlar tarzida, muz asteroidlar tarzida yer kurrasiga suv kelib qolgan. Keyin bular yer qariga singib, erib, dengizlar, daryolar va hokazo mana shunaqa narsalar paydo bo'lgan deyiladi. Qadimdan mufassirlar Ibn Abbos radhiyallohu anhu shunday deganlar. Xullas Alloh osmondan odam alayhissalomni yerga tushirganidek, bu kishini yaratishdan avval yer yuziga aslida suv tushirgan. Suvni yer qariga singdirdi, buloqlar, irmoqlar tarzida. O'shandan xilma-xil o'simliklar chiqib ketdi. Odamzot ham xuddi shunday bo'ldi. Osmondan tushib keldilar. Butun yer yuziga tarqab ketdilar keyin. Hozir qit'alarni qarang, bir-biridan qanday uzoq. Avstraliya qit'asi, Amerika qit'asi. Shu yerlarga odamzod qanday borib qolgan deb ajablanasiz. Bitta odam tushgan yer yuziga aslida. Odam alayhissalom va ayollari Havo. Lekin Alloh ana shunday tarqatib qo'ydi. Odamzod ham gurkurab rivojlandi. Sivilizatsiyaga erishdi odamzod ham. O'simliklar ham xuddi shunday. Osmondan tushgan suv sababidan Alloh aytayaptiki, u bilan Alloh xilma-xil rang-barang o'simliklarni chiqardi. Odamlarda ham rang-barangi chiqdi. Qora odamlar chiqdi, sariq odamlar chiqdi, oq odamlar, bug'doy ranglar, qizil tanlilar, har xil shakl shamoildagi odamlar chiqdi. O'simliklar chiqqandek. So'ngra endi bu taqdirni o'xshashligini davom ettiring. So'ngra qaraysanki, o'simliklar yahij. Yahij degani quriy boshlaydi, iskira boshlaydi. Fatarohu musfarron. Qaraysan, sap sariq bo'lib qolgan, gurkirab yotgan rang-barang o'simliklar. Bu taqdirni ham insoniyatga tushiring, shunday bo'ladimi yo'qmi insoniyat? Insoniyat ham shunday bo'ladi. Ya'ni insoniyat ham keksaygan sari sarg'ayib, rang-ro'yi o'zgarib inson ham vafot etadi. Keyin o'simlik sarg'aygandan keyin nima bo'ladi? Summa yaj'aluhu hutoman deydi Alloh. O'simlikni Alloh hutom, ya'ni mayda-mayda hashakka aylantirib tashlaydi. Yo'q bo'lib ketadi, chirib. Oqi ham, sarg'i ham, qorasi ham. Inson ham shunday bo'ladimi yo'qmi? Inson ham shunday bo'ladi. Chirib yo'q bo'lib ketadi inson ham. Endi shu joyda to'xtaydimi aylanish taqdiri? Shundan keyin nima bo'ladi o'simlik? Yana bahor keladi, yana osmondan suv yog'adi, yana yangitadan o'sha chirib ketgan o'simlik qaytib chiqadi chirgan joydan. Alloh bizdan mana shu joyiga aqlimizni ishlatishni istaydi. Savol:
o'simlik shu taqdirlardan o'tishligini kim bilmaydi? Uni Alloh Qur'on qilib aytib yotishligi hojati bormi? Ha, osmondan suv tushadi, undan yam yashil bo'lib o'simlik chiqadi, keyin sarg'ayadi, keyin chiriydi. Uni yosh bola ham biladimi? Uni Qur'on qilib aytib yotilishligiga aslida hojat yo'q. Nimaga Alloh unda aytayapti? Alloh aytayaptiki, bizdan davomizchi, davomini mi biladi? Shu davomini tafakkur qilishimiz uchun bizga boshidan olib kelyapti. Davomida chirib ketgani ham qaytib chiqadi. Ana shu joyda inson ushlanadi endi. Sen ham xuddi shunday chirib ketgandan keyin qaytib chiqasan. Demak, bu oyat bilan hozir qiyomatga ishora qilinyapti. O'simlik o'sishi bizga biologiya o'rgatilayotganligi yo'q. Shuningdek, osmondan tushgan suvni har xil yer har xil qabul qiladi. Bir yerlar borki, uni shimadida mana ichiga shimib undan o'simlik o'stiradi. Bir yerlar bor tosh yerlar shunda silliq ustidan o'tkazib oladi, hech narsasini qabul qilmaydi. Osmondan tushgan vahiyga nisbatan ham insonlar holati shunaqa. Bir insonlar bor, uni qabul qiladi, o'ziga singdiradi. Undan keyin yetishtirib chiqaradi. Ya'ni tarqatadi u ilmni, o'ziga qabul qilib, amal qilib tarqatadi. Bir insonlar bor, faqat uni ushlab turib tarqatadi, o'ziga singdirmaydi. Bu amal qilmay tarqatadigan odamlardan misoli. Bir insonlar bor, singdirmaydi ham o'ziga, uni ushlab ham turmaydi. Sildiq u yoqdan kelib, bu yoqdan o'tib ketaveradi. Bu insonlar o'zi o'rganmaydi ham, amal ham qilmaydigan insonlarning misoli. Shu vahiyni qabul qilmaydigan insonlarning misoli. Bu haqida hadis ham bor aslida. Avval darslarda ko'p aytganmiz, shuning uchun takrorlab o'tirmayapmiz, mazmunini rivoyat qilib ketyapmiz. Yana bir o'xshashlik xullas mana shu. Suv bilan vahiyni o'rtasidagi o'xshashlik, yer bilan inson o'rtasidagi o'xshashlik. Shuningdek, yerdan bir xil yerdan gohida ko'rasiz, har xil rang-barang o'simlik chiqadi, bir xil suvdan, bir xil yerdan. Qizil, sariq, achchiq, shirin. Insonlar ham xuddi shunday, bir xil vahiy hammaga har xil ta'sir qiladi. Kimgadir u foydasiga ta'sir qiladi, hidoyat oladi. Kimgadir vahiy ziyoniga ta'sir qiladi. Ana shunda ko'pchilik tushunmaydi, Qur'on axir zararmi deydi. Bu odamlarga savoliga savol bilan javob bering. Suv axir zararmi? Suv zarar emas, suv ne'mat. Lekin dehqonlardan so'rang. Agar hadib yomg'ir yog'aversa, xususan mana bunaqangi poliz ekinlarini ekadigan dehqonlar qo'rqib ketaveradi. Masalan, pomidor, qulupnay, shunga o'xshagan yumshoq mevalar poliz ekinlarini ekadigan dehqonlar hadib yomg'ir yog'aversa qo'rqib ketaveradi. Nimaga? Chunki u chirib ketadi. U qo'rqyapti, hozir qarang, mana shu yomg'irdan. Yomg'ir chirtyapti o'simlikni, yomg'ir chirtyapti. Suv demak bu ne'mat mı, balo mı bu? Suv asl ne'mat. Lekin ba'zi narsalarga nisbatan ne'mat. Ya'ni balo. Ana shunga o'xshash Qur'on ba'zi odamlarga nisbatan hidoyat, ba'zi odamlarga nisbatan rijs. Ya'ni uni ifloslikka ifloslik qo'shadi. Bu degani Qur'on iflos degani emas. Uni tabiati iflos bo'lganligi uchun Qur'onni ham ifloslashtirib yuboradi-da, uni Qur'on zarariga ishlaydi. Xuddiki mana suv, yuqorida aytganimizdek, ba'zi mevalarga zarariga ishlagan edik. Xullas, vahiy bilan suv o'rtasida juda ko'p bog'liqliklar bor. Qur'onda shuning uchun ham o'nlab oyatlarda bu narsaga ishora qilinadi. Mana hozir mavzu avvalda o'qidik, Kaf surasining 45-chi oyati. Vodir bilahum masalal hayat dunyo kamayn anzalnahu min as-sama deydi Alloh. Odamlarga hayot dunyoni misolini aytdik, osmondan tushgan suvga o'xshaydi u. Hadis surasining tafsirida o'tdik buni. Hadis surasining tafsirida ham Alloh dunyoning misolini odamlarga keltirdi. Bu o'simliklar o'sadi, insonni ajablantirib qo'yadi, dehqonlarni degan oyatlar. Qur'onda xullas o'nlab oyatlar bor. Yana eng muhimi bu oyatlardan suv bilan vahiy o'rtasidagi, inson bilan o'simlik o'rtasidagi bog'liqliklardan eng muhim bir hikmatlardan yana biri insoniyat sivilizatsiyasi borgan sari rivojlanib ketaveradimi? Ko'pchilik mana shunaqa deb o'ylaydi. Yoshligimizda aytishardi, 2020-yilga borib yerda go'sht o'sarmish. Odamzod shunday rivojlanib ketar ekanki, yerdan go'sht o'shtiradigan darajaga yetarmish. Osmonda mashinalar uchib yurar ekan 2020-yillarga borib deyishardi. Yerda yurmas ekan mashinalar, osmonda uchib yurar ekan. Bu gaplar endi 2000-yillarda aytilardi. 20 yillar o'tib shunday bo'lib ketar ekan. Endi mana keldi qarang 2020-yil.
Osmonda uchmadi mashinalar. Yerdan go'sh o'smadi. Aksincha yerda yuradigan mashinada yurish qiyinlashib ketdi borgan sari. Va yerda o'sadigan go'shtni qo'ying, ekin tekinlar o'smay qo'yibdi, yonib ketyapti, qancha falokat keldi. Odamzod o'ylaydiki, sivilizatsiya, insoniyat rivojlanishi rivojlanib ketaveradi deb o'ylaydi. Borgan sari shu rivojlangan hayotga qarab ketaveramiz deb o'ylaydi. Xuddiki 20-21 asrga kelibgina insoniyat sivilizatsiyaga erishdi deb o'ylaydi odamlar. Holbuki bundan 5000 yil avval Misr firavonlari haqiqatan sivilizatsiyaga erishgan. Yozuvchisi, ulardagi binokorlik, arxitektura, hamma narsa, hindasa juda katta rivojlanishga erishgan bo'lgan ular. Qarang, 5000-chi yilda Misr firavonlari erishgan sivilizatsiyaga Qur'on tushgan zamonda na Misr, na Saudiya, Makka Madina yurtlari, naki Rum va Forsliklar erishmagandi. Qariyib ketgan 5000 yil avvalgi sivilizatsiya. Demak, yo'qolgan. Sivilizatsiya rivojlanib ketavermaydi. U yiqiladi, yana rivojlanadi, yiqiladi, yana rivojlanadi. Biz hozir ana shunaqa sivilizatsiyani rivojlangan hayotda yashayapmiz. Odamlar aytadiki, bundan 20 yil, 30 yil keyin umuman yer yuzida deydi, rivojlanib ketib yashashga imkoniyat qolmay qoladi deydi. Bu xuddiki o'simlik o'ssa tasavvur qiling. Daraxt o'sib ketyapti yoki o'simlik. Endi ana shu daraxt ko'rasan, bir 5 yil o'tgandan keyin bir 1 kilometrlar baland bo'lib ketadi deydimi birov? Nimaga desa o'syapti chunki. Xo'p, daraxt o'saveradi. Ikkinchi ham o'saveradi, lekin o'syapti degani o'sib ketaveradi degani emas, to'xtaydigan joyi bor uning. Insoniyat sivilizatsiyasi ham mana shunga o'xshaydi. Alloh shuning uchun ham Qur'onda aynan shuni misol qilgan. Hatta ida akhazatil ardu zukhrufaha va zayyanat va zanna ahliha annahum qodiruna alayha ataha amruna laylan aw naharon. Yer hamma zinatini olgandan keyin xuddi kaligi o'simlik eng gurkuragan davrga keladi-yu, chiroyli bo'lib gullaydi. Mana yoz faslida. Va yer egalari yerga biz qodirmiz deb o'ylagach, shunda bizni amrimiz keladi-da, xazonga aylantirib tashlaymiz. Xuddiki kecha hech qanday bir foyda bermagandek qilib tashlaymiz deydi. Ya'ni inqirozga uchraydi sivilizatsiyalar. Ana shunga o'xshash o'simlik ham mana qarang. Yoz faslida yam-yashil bo'lib gullab, sariq qizil bo'lgandan keyin gullab ketaveradimi? Yo'q, tus kelgandan keyin chirib yo'q bo'ladi, tamom bo'ladi. Xullas, inson tabiatga ana shunaqangi aql ko'zi bilan nazar solish kerak. Iste'mol ko'zi bilan emas. Ya'ni suv faqat ichiladigan, o'simlik faqat yeyiladigan narsa deb emas, aql undan ortidan ko'zi tutilgan maqsadlarga qarash kerak. Shuning uchun ham Alloh aytadiki, "Inna fi zalika la zikra li ulil albab." Li ulil butun emas. Albatta, mana shu narsalarda suv tushishi, o'simlik o'sishi, chirishi, xazonga aylanishi, yana qaytib chiqishligida aql egalariga eslatma bor deydi. Nimani eslatadi? Yuqorida aytilgandek, hamma narsa rivojlanib ketavermaydi, to'xtaydi. Qiyomat, qayta tirilish. Bundan boshqa biz xayolimizga kelmagan qancha inson aqliga qarab mana shunaqa eslatma olaveradi. Alloh shuning uchun ham lub deyapti. Lub degani aqlida mag'zi bor. Lub aslida danangni chaqqaningizda ichidan chiqadigan mag'zga lub deyiladi. Masalan, pistani chaqasiz, ichidan mag'zi chiqadi. Ana shuni lub bun deydi. Odamda hammada kalla bor. Lekin ko'pchilikda lub yo'q. Ana shu ichida aqlni mag'zi yo'q odamlarda. Alloh aytayaptiki, aql egalariga ana shu narsalarda eslatmalar bor deyapti. Li ulil butun emas, ya'ni qorin egalariga emas. Odam tabiatga qorin ko'zi bilan boqar ekan, hech narsadan ibrat ololmaydi. Nimadan ibrat olar ekan deydi. Mana nima edi desangiz, shirin narsa deb turaveradi. Faqat hamma narsalarga yeyish, ichish ko'zi bilan nazar soladi. Iste'mol ko'zi bilan, ya'ni mu'min odam unaqa bo'lmaydi. Aql ko'zi bilan nazar soladi. Keyin mana shundan aql ko'zi bilan nazar soluvchilar bilan qorin bilan nazar soluvchilar o'rtasida ixtilof chiqadi keyin. Qorin bilan nazar soluvchilar Qur'ondan mana shunaqa narsalarni gapirsangiz, qaydan olyapsan bunaqa gaplarni? Kim aytibdi buni deb turaveradi. Aql bilan nazar soluvchi odam Alloh aytayaptiki, eslatma oladi. Aql miqdoricha kimdadir kam, kimdadir ko'p. Alloh bergan aql miqdoricha inson Qur'ondan eslatmalar oladi.
Mana shu oyat ham aslida dalil. Qur'on hikmatlari muayyan bir zamonga, muayyan bir tabaqaga xoslanib qolmaydi hech qachon. Alloh aytmadi: "Inna fi zalika lazikro lis-sahaba. Inna fi zalika lazikro lit-tabi'in." Shunaqa dedimi Alloh? Albatta mana shu oyatlarda sahobalar uchun islatma bor. Albatta mana shu oyatlarda tobiinlar uchun islatma bor dedimi? Odamlar hozir sizdan talab qiladi Qur'onni sahobalar, tobiinlar aytganidan boshqasini aytmang tafsirida deydi. Ularga teskari aytishimiz haqiqatdan to'g'ri emas. Agar teskari aytayotgan bo'lsa, bu gapingiz to'g'ri. Biz ya'ni kelib sahobalarga teskari, tobiinlarga teskari Qur'ondan bir narsalarni tushuntirsak, misol qilib. Ana buni noto'g'ri deyiladi. Lekin Alloh Qur'onni sahoba tobiinlarga xoslab qo'ymagan. Har qanday tabaqadagi odamlar uni aql miqdoricha islatma olaveradimi deyapti. Ba'zilar aytadi hozir, xayoliga kelgan narsa bilan Qur'onni tafsir qila bilar deydi. Agar o'sha xayol insonning aqlidan kelib chiqayotgan bo'lsa, Alloh aytayapti, mana shuna qilinadi o'zi tafsir deyapti. Muayyan bir tabaqaga xoslanib qolmaydi tafsir. Aqling miqdoricha Qur'ondan islatma olib, undan tafsir qilaverasan deyapti. Keyingi oyatda Alloh aytadi: "Afaman sharahallohu sadrohu lil-islam fa huwa ala nurin min robbih." فَوَيْلٌ لِلْقَاسِيَةِ قُلُوبُهُمْ مِنْ ذِكْرِ اللّٰهِ اُولَٰئِكَ ف۪ي ضَلَالٍ مُب۪ينٍ Allah bir kişinin kuksini İslam'a açıp koygan bo'lsa, o Rabbisi'den bir nur üstüde yaşasa, şu adam bilen indi kalbi katken, yukarıdaki miyasi sıkılgan adam barbar buladı mı? Bir adamın Allah İslam'a kuyunu açıp koysa digene, yani İslam'a tiran nazar bilen karaydı, kalbi nurafşan, kalbini Allah nurga to'ldirgan deyapti. Fa huwa ala nurin min robbi, robbisidan nur ustida. Islom haqida gapirilsa ko'ngli siqilib ketavermaydi. Hali oyatlar asnosida keladi. Shu surada ham bir odamlar borki, iza zikrulloh wahdahu ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhira. Oxiratga iymoni yo'qlarda Qur'on zikri qilinaversa, Alloh zikri qilinaversa, ko'ngli siqilib ketaveradi deydi. Agar Allohdan boshqalar zikr qilinsa, xursand bo'lib ketadi. Ana shu insonni Alloh qalbini qotirib qo'yganini alomati. Alloh insonni qalbini islomga agar ochib qo'ysa, hidoyatlanish alomati insonni. Ikkita kofir turadi oldingizda. Bir kofir bor, islom haqida gapirilsa, shunda yaxshi fikrlar bildiradi. Ana shuni hidoyatidan umid bor. Bir kofir bor, islom haqida gapirilgan sari og'zidan nafrat sochib ketaveradi. Mana bu odamda islomida odatda umid bo'lmaydi. Alloh insonni ko'ksini islomga ochib qo'yishligi hidoyatda alomati bu. Uni Alloh o'zi biladi, kim islomga haqli, shuning uchun uni ko'ksini islomga ochib qo'yadi. Hozir bir odamlarni eshityapsiz. Azon eshitilsa, yuragi siqilib ketaveradi. Bolamni uyg'otyapti, qo'rqitvoryapti. Buni ovozini pasaytiringlar, nima kerak shu narsalar, o'zing eshitsang bo'ldi-da deb. Qur'on qo'yib qo'yilsa, ovozini mana balantlatib, siqilib ketaveradi qarasangiz. Ana shu Alloh uni qalbini qotirib qo'yganining alomati. Soqoldan jirkanib ketaveradi. Ana shu insonni Alloh qalbini islomga ochmayotganining alomati. Cholga o'xshab soqol qo'yib yurib nima bor deydi. Aslida qayerda aytibdi chollik alomatini soqol qo'yishlik? Bir mirshabni ko'ryapsiz mana qarang. Bir odam to'xtatib olgan. Endi shunday qilib deydi soqol qo'yib yurishlik endi yaxshimi shu orqangizga axir deydi. Bir odamni to'xtatib olgan taksist ya'ni. Orqangizda axir bir odamlar ayollar minadi bu mashinangizga, bolalar minadi deydi. Nima daxli bor ayollar bolalar minishligi bilan bir odamning soqoli borligini? Ana shu Alloh islomga ko'nglini ochmaganining alomati. Har qanday islomiy shior uni alamini keltirib yuboradi. Nafratini qo'zg'atib yuboradi qarasangiz. Hijobga, shu rudopaga o'ranib deydi, endi issiqlarda yurishlik shu nima keragi bor endi shu narsani deydi. Agar Alloh insonning qalbini islomga ochib qo'ysa, bunaqa narsalarda zihnalik qilmaydi odam. Hatto jamoatlarda, namozlarda ko'rasiz. Saflarni birlashtiraylik desangiz, ba'zilar o'zini olib qochaveradi. Ko'ngli tor, ichiga, yuragiga qil sig'maydi. Yuragi chiroq yoqsangiz yorishmaydi. Ana shu Alloh hidoyat qilmagan insonning alomati. Oyog'ingizni yopishtirgan sariz oyog'ini olib qochaveradi o'zi. U Alloh uchun namozda turibdi holbuki. Lekin Alloh buyurganday ibodat qilishni xohlamaydi. Yoki namoz ozroq uzun o'qib yuborilsa, 5 daqiqa uzun o'qib yuborilsa, alami kelib ketaveradi. Holbuki tashqariga chiqib, undan keyin bir yarim soat gaplashib o'tiradi.
Bular hammasi islomga nisbatan Alloh insonning ko'nglini ochmayotganini alomati. Kino ko'rib odam 2 soat o'tiradi, erinmaydi, zerikmaydi. 1,5 soat dars bo'lsa, endi shu uzun darslar nima kerak deydi. Kim eshitadi buni deydi. Seriallarni ko'rganlar biladi mana. 2 soatdan 3 soatdan bo'ladi ba'zi seriallar. To'g'rimi? Balki odam tugab qolmasin deb ko'radi o'shani. Lekin agar 1 soat 1,5 soatdan oshib ketsa, Qur'onmi, sunnatmi, sharhi, odamlar siqilib ketaveradi, yoqmay ketaveradi. Ana shu odam kim agar o'zi shunaqa narsani topsa, qo'rqish kerak, Allohdan so'rash kerakki, Alloh uni qalbini toraytirib qo'ygan. Islomga nisbatan. Mavzu avvalida An'om surasining 125-chi oyatini aytdik. Alloh taolo aytadi: "Faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam." Kimni Alloh hidoyat qilishni istasa, islomga ana shu sadrini ochib qo'yadi. Ko'nglini ochib qo'yadi. Ya'ni hech qachon siqilib ketmaydi, zerikib ketavermaydi bunaqa narsalardan. Va man yurid an yudillahu, kimni Alloh adashtirib qo'yishni istasa, yaj'al sadrahu dayyqan harajan ka'annama yas'adu fis-sama. Uni ko'ksini Alloh tor tang qilib qo'yadi, xuddiki samoga ko'tarilib ketayotgan kishidek qilib degan. Ya'ni atmosferaga ko'tarilaversangiz osmonga bosim ortaveradi ko'tarilgan sari. Kislorod yetishmay ketaveradi. Nafas olgan sari nafasiz yetishmay ketaveradi havo. Alloh bir odamni adashtirishni istasa, dinga nisbatan ana shunaqa qilib qo'yadi. Din haqida og'iz ochilavergandan unga havo yetishmay ketaveradi. Inson o'zini alomatini bilib olishi mumkin, iymoni va kufri qay darajada qalbida borligini. Iymoni ko'proqmi qalbida, kufri ko'proqmi? Bu jamlanadi, ya'ni kichkina kufr bilan iymon insonning qalbida. Hidoyat bilan zalolat qisman jamlanadi. Shuni bilib olish mumkin inson. Agar siz masalan lahu, o'yin kulgi, qo'shiq, konsert, hangoma ana shunaqa joylarda o'tirganingizda, o'tirgan sari sizga havo yetishmay ketaversa, siqilib ketaversangiz, bu inshaalloh iymoningiz ichingizdagi razolatingizdan ko'ra kuchliroqligining alomati. Chunki sizga o'sha yerda havo yetishmay ketyapti, mana shunaqangi ba'zi jamshidlarda hozir odamlar to'y qiladi. Endi gohida ko'z tushib qoladi uni to'yiga. 3 soat odamni boshini og'ritadigan darajada shovqin suron, baqir chaqir, qiychuv, o'yin kulgi. Odam hattoki bir 7 mahalla narida turib, ularda to'yidan o'tirib mayda bezor chiqib ketadi. Shovqin suronidan. Ajablanasiz, bu odamlar o'sha yerda to'yxonaning ichida qanaqa qilib o'tiribdi bu odamlar? Shu siz bu yerda 7 mahalla uzoq bo'lib turib, zo'rg'a o'tiribsiz yuz ichida, shovqin surondan. U yerda qarasiz 3 soat to'xtamay sakrab raqs tushadi, o'sha yerda o'ynashadi. Bosh og'rib ketmaydimi bu odamni deysiz? Agar shunday desangiz, alhamdulillah deng, xursand bo'ling, chunki sizda Alloh ma'siyatga nisbatan ko'nglingizni tor qilib qo'ygan. Hidoyatga nisbatan ko'nglingizni ochib qo'ygan. Agar aksi bo'lsa insonda, darsda mana ma'ruzada, namozda, ilmda ana shunaqa holatlarda odam siqilib ketaversa, qachon ketaman deb. Lekin to'y tantana, ma'rakaga ana shu 3 soatlab bo'lsa ham o'tiraversa odam, darsda inson da'vatchini buncha baqiradi bu odam desa-da, to'y ma'rakada qo'shiqchini buncha shang'illatasan, o'zing eshitadigandek qil demasa, buni bilavering, qay darajada hidoyatdan zalolatga yaqin bu odam. Yuqorida Alloh oyatda aytgandek, yaj'al sadrahu dayyqan harajan. Ko'ksini uni tor siqilgan harajga tushirib qo'yadi. Ka'annama yas'adu fis-sama. Xuddiki samoga ko'tarilib ketayotib, kislorod yetishmay ketavergandek bo'ladi odam. Aslida qarangda, oyatda qanday ajoyib ta'bir berilgan. Samoga ko'tarilish aslida yuksaklik, ya'ni sharaf-ku, to'g'rimi? Sharaf. Lekin o'sha sharafga inson aslida noloyiq bo'lgani uchun inson aslida osmonga ko'tarilmaydi, inson yerda o'tiradi. Shu uchun osmonga ko'tarilgan sari insonda kislorod yetishmay siqilaveradi odam. Ana shunga o'xshash, hidoyat sharafiga noloyiq odam ham yuksaklikka noloyiq bo'lganligi uchun yuksaklikka ko'tarilsa siqiladi, tubanlikda xursand bo'ladi. Inson mana yerda qancha pastga tushsa, shuncha yaxshi nafas oladi. Qancha yuqoriga chiqsa, shuncha yomon qiynalib boraveradi nafas olishligi. Aslida yuqoriga chiqish fazilat, pastga tushish ayb. Lekin inson o'sha fazilatga yaroqli emas.
Ana shunga o'xshash deyapmiz. Hidoyat fazilatiga, hidoyat yuksakligiga yaroqsiz odam hidoyatga yuksalgan sari siqilib ketaveradi. Tubanlikka tushgan sari xursand bo'lib ketaveradi. Yana ana shundan bir foyda olinadi. Musulmon odam ziqna bo'lmaydi. Hali aytganimizdek, ko'ksiga bir chiroq yoqsangiz yorishmaydigan, ko'ngliga qil sig'maydigan, hammani jirkib beraveradigan, hamma bilan jizzaklik qilib bir og'iz gap uchun urushib ketaveradigan odam bu hidoyatga, islomga ko'ngli ochilmagan odam degan. Alloh mana ibadur rahman sifatida aytgan yamshuna alal ardi haunan. Yer yuzida yurganda ular xotirjam yuradi degan. Va iza xatabahumul jahiluna qalu salaman. Jahillar ularga xitob qilganda salom, assalomu alaykum deb ketadi. Ya'ni yaxshi qolinglar deb o'tib ketadi. Siz ko'cha ko'yda yuribsiz, tasavvur qiling. Bir odam sizga bir og'iz bir urush varsa sizda yoki bir og'iz turtib o'tib ketsa, shunday yugurib bor orqasidan mushlashib ketavergan odam mu'min odamning ishi emas bu narsa. Bunchalik darajada ichi tor bo'lmaydi odam. Xususan masalan ulovda yurasiz, mashinada yuribsiz, boshqada. Bir odam bunday bir oldizdan chiqib qoldi yoki sizni bir bunday turtib yubordi ozroq, sizni yo'lingizni egallab oldi yoki bir joyga siz o'rnashmoqchi edingiz, siz joyingizga kelib o'rnashib oldi. O'shida odam ichi tor bo'lib tushib janjallashib ketib urushib ketmaydi hech qachon mana shunaqa paytda. Balki u odam shunday qilsa ham sizga uzr mendan o'tdi deb ketaverasiz. O'shada bir og'iz gap uchun mana shu uzr deb qo'yish uchun shuni aytmasdan urushib, vaqtingizni ketkizib, asabingizni ketkizib, o'shada ehtimol mol-mulkingizni ketkizib, u sizni mashinangizni sindirgan, siz unikini sindirgan, mana shunaqa bo'lib ichi tor bo'lmaydi xullas mo'min odam. Bu kofirni zalolatdagi odamning sifati, ziqnalik. Alloh aytibdiki, Alloh islomga ko'ksini ochib qo'ygan odam fahuva ala nurim min robbi. Robbisidan bir nur ustida bo'ladi. Ya'ni doim qalbi nurafshon yuradi. Bir tabaqa odamlar bor hozir jamiyatda. Muammosida alamini odamlardan oladi. Bir ko'cha ko'yda yurganda hamma bilan urushib yuraveradi qarasiz. Nimaga desa, men hozir o'zim asabim buzilib yotdi deydi. Sizni asabingiz buzilsa odamlarda nima ayb? Men boshimda mingta muammo bor deydi. Odamlarda nima ayb sizning muammoingizga? Bu odamni Allohdan bir nur ustida emasligini alomati. Xullas mu'min odam ko'ksi islomga ochilib, ana shunday nur ustida yuradi. Ammo qalbi qotganlarga favaylul lil qosiyati qulubuhum min zikrillah deb. Allohning zikridan qalbi qotganlarga holiga voyl bo'lsin. Insonga berilgan eng katta uqubat qalb qotib qolishligi. Ya'ni ana shunaqangi shafqatsiz, mehrsiz, ziqna ko'ngliga qil sig'maydigan bo'lib qolishligi. Mana Malik ibn Dinor aytganlar. Ma darab ma duriba abdun bi uqubatin a'zam min qaswatil qalb va ma ghadiba Allohu ala qaumin illa naza'a rahmata min qulubihim. Bandaga berilgan eng katta uqubat qalbi qotib qolishligi. Yuragiga qil sig'maydi. Va Alloh biror qavmga qalbi qotishligidan, qalbidan rahmat sug'urib qo'yishligidan da katta jazo bermagan deganlar. Bugungi kunda odamlar kofir jamiyatlardan qarab havas qiladi ularning hayotlariga. Lekin o'sha yerda yashayotgan odamlar ko'pchiligi mana guvohi bo'ladi bu narsani. O'zlari aytadi ham. O'sha yerda hayotda qarang, odam bilan odamning ishi yo'q. Odamzotning odamzotga rahmi kelmay qolgan. Bir qariya yo'ldan nariyoqqa o'ta olmay turibdi. Hech bir odam to'xtab, bir mashinasini to'xtatibmi yoki mashinalarni to'xtatibmi, shu nariyoqqa o'tkazib qo'ymaydi. Hech kim bilan ishi yo'q. Bir ayolni bo'lgan narsa ko'ryapmiz mana internetda bugun. Kuchuk talab yotibdi ko'chaning o'rtasida. Hamma qarab o'tib ketyapti. Hech kim to'xtab, haligini bir kaltak bilan urib haydab bir narsa qilgani yo'q, yordam bergani yo'q. Bir odamning mashinasi poyiz yo'lda to'xtab qopti. Yonidan katta-katta kamazlar o'tib ketyapti. Shunday to'xtab, shuni itarib yorsa o'tib ketadi shu odam bechora. Shu mol-mulki zoya ketmaydi poyizda majaqlanib. Hech kim ishi yo'q, qarab o'tib ketyapti shunday yonidan. Odam bilan odamning ishi yo'q. Odamlar kofir jamiyatlardagi hayotga havas qiladi. Mana aytayaptilarki, Alloh bergan eng katta uqubat aslida bir jamiyatga. Ma ghadiballohu ala qaumin illa naza'a rahmata min qulubihim. Allohning g'azabini alomati ekan bu. O'sha jamiyat ichidagi odamlardan Alloh qalbidan rahmat sug'urib qo'ygani bir-biriga nisbatan. Alloh g'azab qilganini alomati. Alloh g'azab qilgan qavmga havas qilinadi. Mana kofir jamiyatlarda biladi, hamma yashab ko'rgan, yurib ko'rgan odamlar.
Yo'lda to'xtab bir odamdan bir narsa so'rasangiz hech kim sizga javob bermaydi. Shunday bezayib sizga o'tib ketaveradi. Yo'l so'raysizmi, bir joy so'raysiz, hech narsa demaysiz. Shunday qarab sizga kelib so'kib o'tib ketadi. Odam demaydi sizni. Lekin alhamdulillah musulmon jamiyatlarida musulmonlar shunchalik buzilgan bo'lsa-da, mana shunaqa holatga tushib ko'ring. Mana arab diyorlarida xususan bir odamlardan to'xtab bir yo'l so'rang. Sizni olib borib qo'yadi o'sha aytgan joyingizga, so'ragan joyingizga kerak bo'lsa. Erinmay olib borib qo'yadi. Odamlarda odamgarchilik bor. Bir odam yo'lda yotgan bo'lsa, hamma bezrayib qarab o'tib ketavermaydi. Nima bo'ldi deb to'xtab qoloq bo'l so'raydi. Ana shu uchun ham hech qachon unaqangi kufr jamiyatlardagi ana shu rivojlangan hayotga orzu qilmaydi odam. Allohni g'azab qilganini alomati ekan u. Muhammadun munkadir aytganlar. Malikim dinor uzr. Malikim dinor aytganlar mana. Ma g'adiballoh ala qaumin illa nazar ar-rahmatan min qulubihim. Alloh qaysi ki qavmga g'azab qilsa ana shunaqa bo'ladi. Unga havas qilmaydi keyin. Uni qalbidan Alloh rahmatni sug'urib qo'yadi. Aslida shu uchun inson ana shunaqangi odamlarni bilsa, bunday turishidan, yurishidan, qoshqovog'idan ulardan hech narsa so'ramaslik ham kerak. Yordam so'ramaslik kerak. Alloh g'azab qilgan odamdan yordam so'ramang. Mana hadis qudsiylarda rivoyat qilinadi, zaif bo'lsa-da shu ma'no ulamolar to'g'rilik uchun rivoyat qilishgan. Alloh azza va jalla aytar ekan: "Utlubul hawa'ija minas sumaha fa inni ja'altu fihim rahmati wa la tatlubu minal qasiyati qulubuhum" فَإِنِّي جَعَلْتُ ف۪يهِمْ سَخَطِي Hacetilerde açık kongel kalbi nurafşan adamlardan talep kılıyorlar. Çünkü ben rahmetimle uşalarda kalbiye koyacağım ben. Uşalarda kulde. Kalbi katkerlerden soramayla işinlerse. Çünkü ben onlara narazılığımı çürüp koyacağım ben. Bereket etmeyiz soram. Şu üçünden bugün günde bana Allah aleyhisselam bir insan bir kafirge işi düşüp kalsa xususan mana bugungi kunda bir eng badbaxt qavm mana shu Alloh g'azabi kelgan qavm mirshablar militsiyalar ya'ni hech qachon odam o'shalarga yalinmasligi kerak. Ulardan rahm shafqat degan narsani Alloh olib qo'ygan jahannamda yonishligi uchun. Mana shu hadis qudsiyda aytilgandek, hojatingizni so'ramoqchi bo'lsangiz, qarang qoshqovoqdan bir odamni shu beradimi yo'qmi sizga hojatingizni? Iltimosingizni qabul qiladimi yo'qmi? Qabul qilsa so'rang. Shunaqa deb o'ylasangiz, u qoshqovog'idan bilinadi odam turishidan. Bugungi kunda mana bunaqangi mirshablar, tog'utlar, mana shularga qarshisiz basharasidan u chuchqa bashara, kuchuk bashara bo'lib turadi. Bunaqa odamdan mana hadis qudsiyda aytilgandek, bu qosiyati qulubuhumdan hojat so'ramang. Chunki Alloh g'azabini sotib qo'ygan unga. Hech qachon u rahm shafqat degan narsani bilmaydi. Qarini qari demaydi, bolani bola demaydi, ayolni ayol demaydi. Hech qachon odamzodga rahm qilmaydi. Alloh g'azab qilib qo'ygan chunki. Mana shunaqa odamlardan yordam so'rash mu'min o'zini o'zi xorlashligi bo'ladi. Hech qachon undan shuning uchun iltimos qilib yanib o'tirmasligi kerak. Alloh asrasin aksincha keyin u Alloh g'azab qilgan odamga yanib Allohga ham g'azabini keltirib qo'yishi mumkin inson. Chunki Alloh rahimlik Allohdan so'ramasdan yoki shu Alloh qalbiga rahmat solib qo'ygan odamlardan so'ramasdan, qalbi qotganlardan so'rab yurganiga Allohning g'azabini keltirishi mumkin. Ularda aytayaptiki, Alloh favaylun lil qosiyati qulubuhum min zikrillah. Allohning zikridan qalbi qotib ketganlarni holiga vayl bo'lsin. Ulaika fi dalalin mubin, ana o'shalar ochiq zalolatdalar. Endi qanday qilib inson Qur'on tafsiridan qalbi siqilib ketadi qarang. Qanchalik uzoq bo'lsin u tafsir, qancha ko'p bo'lsin, hech qachon undan zerikmaydi odam. Holbuki Alloh aytayaptiki, mana Allohu nazzala ahsanal hadis. Alloh eng go'zal suhbatni tushirgan bo'lsa, mayda-mayda qilib. Nazzala, ya'ni bo'lib-bo'lib tushirdi Qur'onni Alloh. Ahsanal hadis bo'lsa bu. Qissalari ahsanul qasas. Nahnu naqussu alayka ahsanal qasas degan Alloh. Hukmlari ahsanul ahkam yoki ahkamul ahkam, eng hikmatli hukmlari. Va suhbatlari eng go'zal suhbatlar. Uni Qur'on tafsiridan shuning uchun hech qachon qalbi toza odam zerikmaydi. Fiqh darsidan zerikib qolishingiz mumkin. Boshqa darslardan, mana lug'at darslaridan zerikib qolishingiz mumkin, arab tili fanlaridagi, sarfdan, nahv fanlaridan. Lekin tafsir darsidan zerikmang. Agar tafsir darsidan zerikayotgan bo'lsangiz, bilingki ichkarida bir narsa bor. Chunki Alloh ahsanul hadis deyapti buni. Undan chiroylisi bo'lishi mumkin emas.
kitap kılıp çürdü şunu. Kitap müteşabih kılıp çürdü. Yani birbirine okşayış yani. Mevzuları tanış bu kayta kayta tekrar kili uğradı. Mesela niye degeni hani şu tekrar tekrar kiladı. Yani Kur'an'da bir kıssa bir bütün bulup bir cöyde gene kim idi? Mayda mayda bulup köp köp tekrarlarına uğradı. Yani tafsir derslerde kuymasından her birini iş tüketken adamlar biladı. Her bir tafsirde diğerlik bir uşa utken tafsirlerde gapirilgen gapler gapirilinadi. Mesela insan usumlu ikenliği, vahiy bilen su ortasındaki bağlılıklar, bu narsalar diğerlik her bir tafsirde uçuratasın. Yani şu mesaniydi yani. Kur'an manaları tekrar tekrar kele uğradı. Nega buna kadar? Nega tekrar tekrar kele uğradı? Kupçilik şunu da aytadı da bildik şu manalarda. Her ders ayet yapsalar dedi. Biz aytganimiz yok. Allah ayet yaptı onu. Demek ki Allah her ayetlerde, surelerde şunu tekrarla uğradı. Bunu dihkanlar yaxşı düşünadı. Bir yerge usumlikke su kuymakçısız bana karayın. Ha su akandır şunu teyge şerlilet başı varladı mı? Hazı dihkanlar şunu yakıl yaptı ki her bir usumliydi teyge tamçilatıp suğarış teknolojisini urnatışı yaptı dihkanlar karayın. Firmirler. Usumliydi teyge bir krençeden, şlengçeden kiçkine yine tamçilap duradı su. Ha şu tamçıda uğurken her dakikada mesela olmuş da kâmede. 70 de tamçı çüşüyordu. Bir sekundda bitta tomchi suv tushadi. Shu bir daqiqada 60 ta tomchilatmasdan, ha shu bir daqiqada, bir soniyada kelib shu 60 tomchi suvni bitta quyib qo'ysa bo'lmaydimi? Dehqon aytadiki, bo'lmaydi deydi. Chirib ketadi, yuvib ketadi, tomir ochilib qoladi va hokazo. U ana shu mayda-mayda bo'lib tomchilab, takror-takror tomchilab turish kerak, singadi shunda u. Qur'on ma'nolari ham ana shunaqa. Masalan, Alloh Odam alayhisalomning surasini Odam surasi deb bitta sura tushursa-da Odam alayhissalom qissasini demoqchi edim. Odam surasi degan bir sura tushursa-da boshidan oxirigacha shu qissani, o'sha surani o'zidagini aytib qo'ysa-da boshqa surada aytmasa bo'lar edi. Nuh surasi bor Qur'onda. Nuh degan surada Nuh alayhissalom qissasini boshdan oxirigacha aytsa-da, keyin boshqa joyda aytmasa bo'lar edi. Taloq degan sura bor Qur'onda. Shu surada taloq ahkomini hammasini boshdan oxirigacha aytsa-da, keyin boshqa suralarda keltirib o'tirmasa bo'lar edi. Va hokazo. Musa aleyhisselamga bitta sura atab, Musa surasi deb, unda hamma qissalarni keltirsa, Ibrohim aleyhisselamga atalingan bitta sura bor, Ibrohim surasi deyilgan. Lekin qiziq joyi o'sha surani o'zida Ibrohim aleyhisselam qissalari batafsil keltirilmagan. Yunus surasi bor. Qiziq joyi o'sha surada Yunus aleyhisselam qissasi batafsil keltirilmagan. Qalam surasida kelgan, Sot surasida kelgan Yunus aleyhisselam qissasi va boshqa suralarda keladi, Anbiyo surasida keladi. Nimaga bunaqa? Chunki ana shu ta'bir joyisi tomchilatib sug'orish uslubidan bu. Mayda-mayda qilib takror-takror keltirilaveradi qissalar, ahkomlar Qur'onda odamga ehtiyojiga monand suratda har qachon hojati bo'lsa iymoni yangilanib tursin. Qalbi qotib ketmasin. Suvda mana haliga charillatib bitib quyib yuborsangiz shunda yirishib ketadi-da qotib ketadi lekin. Lekin tomchilatib tursangiz qotib ketmaydi. Vahiy ham ana shunday tomchilab turadi insonga qotib ketmasligi uchun qalb. Ana shuni kitoban mutashabihan oyatlari bir-biriga o'xshash kitob masani takror-takror keluvchi kitob degani. Masani tasniyadan olingan, ikkilik degani, ya'ni qayta-qayta kelaverish degani. Alloh boshqa oyatlarda valaqot atayna kasab'a minal masani deydi. Sab'ul masani berdik sizga. Ya'ni 7 qiroatda takror-takror keluvchi Qur'on oyatlarini berdik degani. Keyin Qur'on ma'nolari hammasi tarqoq kelgani suralar ichida bir butun bo'lib kelmasligi yana bir hikmati bor. Qur'ondan hamma bir qismini olgan insonlar uni hamma qismini olganlik hukmiga o'tishligi uchun. Nima degani? Endi masalan qarang. Ko'pchilik biz tomonlarda faqat 30-chi juzni biladi. O'sha 30-chi juzni suralarini yodlagan, amma porasi deyishadi o'zimizda. O o'sha suralardagi tafsirlarni o'qib chiqishgan bo'ladi. Qur'onni to'liq yodlab olish, uni hamma tafsirini o'rganib chiqish uncha odamga nasib qilmaydi bu. Endi agar siz tasavvur qiling. Alloh Qur'onda yuqorida aytganimizdek mavzuga binoan keltirganda qissalarni. Masalan, Odam surasi, Nuh surasi, Yunus surasi, Yusuf surasi, Musa surasi, Iso surasi va hokazo. Agar shunaqa bo'lganda. Keyin 30-chi juzda alohida bir masalan oxiri deb endi Muhammad alayhisalom surasi deb qo'yganda. 30-juzda faqat Muhammad alayhisalom qissalari kelganda oxirida.
Abunda 30-cü cüzdü yodlagan odamlar Muhammad aleyhisselam qissalaridan boshqa Qur'on ma'nolaridan mahrum bo'lib qolardi. Chunki 30-cü cüzdü o'shandan boshqa narsa kelmasa. Yoki Qur'onni avvaldan bir cüz yodlagan odam Qur'onni boshqa cüzlaridagi ma'nolaridan mahrum bo'lib qolardi. Agar mavzuga bidoan keltirilganda. Alloh shunday qilib tushirdiki bu Qur'onni ahsan tartibda tushirdi. Eng go'zal tartib, ma'nolari go'zal bo'lgandek tartib ham. 30-cü cüzü tafsirini o'rganib chiqdik alhamdulillah ozmoz bo'lsa ham. Shunda ko'rdik qarang. 30-cü cüzü siz o'rganib chiqar ekansiz, qolgan 29 cüzdi o'rganib chiqqandek bo'lasiz. Ishonmasangiz mana shu 30-cü cüz tafsirini eshib chiqing. Hozir o'tayotgan har bir tafsirimizdagi gaplar sizga tanish bo'ladi. Ko'rasizmi Alloh qanaqangi hikmat bilan tushirgan, odamlarga oson qilgan. Bir cüzdi yodlab o'rganing. Ha, to'g'ri, butkul tafsilotlari bilan o'rganmasangiz-da, lekin qisman shu Qur'on qolgan 29 juzi haqida ham sizda umumiy tasavvur hosil bo'ladi. Masalan, qisqa suralarda Samud qavmi haqidagi oyatlar keladi. Vashamsi va duhaha surasini qarang mana. Idin ba'sa ashqaha faqala lahum rasulullohi naqatallohi va suqiyaha فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها من تفسير دتدي وذ قصقكنا سوره لكن شنده سموت قوم تيان سويغانليغي اشاره قيلوت كتيلنياب ها قرآن ده باشقا جويلرده باتفسيل كيغان بو نرسه اهل كتابلار حقيده لم يكن سوره ايات كيلاد لم يكن الذين كفروا من اهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تاتيهم البينه اهل كتابلار حقيده آل عمران نساء سورالرده ازوندن ازون اياتلار بولسا Oddiy bayina surasida kichkinaga qilib shunga ishora qilib o'tib ketilgan. Qiyomat haqida qancha suralar bor 30-cü juzda? Qiyomatdagi voqealar, jannat, dozaq masalalari haqida ishora qilinadi. Qabr azobi haqida ishoralar bor. Al-hakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamun. Hal maqabirga borasizlar hali degan. Ko'ryapsizmi? Qur'onni shundaqangi ajoyib tartibki, go'zal tartib 30-cü juzda o'rgansangiz, qisman, batafsil emas albatta. Qur'onning qolgan 29 juzidagi hamma ahkomlarni haqida sizda qissalar haqida, hikmatlar haqida tasavvur hosil bo'ladi. Ana shu uchun Alloh Qur'onni qorishtirib keltirgan. Mavzuga bo'lib emas. Bu juda ham chiroyli uslub. Buni tushunishimiz uchun bir misol keltiraman. Tasavvur qiling, bir odam non yopyapti. Non yopishlik uchun bir piyola tuz olib keldi, tasavvur qiling. Uni bir joyga quyib qo'ydi. Keyin yoniga bir kosa un quydi uni. Aralashtirmadi. Yoniga bir piyola sariyoq quydi. Yana yoniga bir piyolada bir sut quydi masalan. Non endi shunaqa narsalardan qilinadi. Yana yonida bir piyola shakar quydi masalan, shirin bo'lsin deb. Keyin shularni shunday yonma-yon qo'yib chiqdi-da, duxovkaga kirgizib yubordi, pechkaga. Nima bo'lib chiqadi? Shu endi nonmi shu narsa? Xo'p, shu narsa pishib chiqqan taqdirda ham bir odamga faqat tuz tushib qoldi. Bir odamga faqat shakar tushib qoldi, bir odamga faqat yog' tushdi, bir odamga faqat un tushdi. Bu non deyilmaydi bu narsani. Qachon non deymiz uni biz? Qachon uni ichidagi hamma mazalardan hamma uni bo'lib olgan odamlar bahramand bo'ladi? Qachon biz ana shu 5 ta unsurni hammasini aralashtiramiz, yaxshilab bir-biriga, keyin pechkaga tiqib yuboramiz, pishib chiqqandan keyin yegan odam o'sha nonni siz 1000 bo'lakka bo'lib tashlasangiz ham, har bitta bo'lagini olgan odam o'sha unsurlardan bahramand bo'ladi. Ana shu adolat deyiladi. Har bitta bo'lagini olgan odam o'shanda yog' yegan hisoblanadi, tuz yegan hisoblanadi, shakar yegan hisoblanadi, uni yegan sut yegan hisoblanadi. Ana shu ajoyib adolat bo'ladi, to'g'rimi? Qur'on ham mana shunga o'xshaydi deyapmiz. Shu uchun ham Qur'onda suralar mavzuga bo'lib keltirilmagan. Odam, Nuh va Ibrohim, Iso, Muso qilib unaqangi tartibda keltirilmagan. Balki qorishtirib keltirilgan toki qaysi bitta surani bilgan odam shu Qur'on haqida umman uni mazasini bilsin. Endi agar hammasini o'rganib chiqsangiz, nur ustiga nur bo'ladi. Xullas, mana shu narsaga Alloh ishora qilyaptiki, Alloh nazzala, ya'ni mayda-mayda qilib tushirdi, ahsan hadis, suhbatni eng go'zal uslubida tushirdi mana Qur'onni. Kitob qilib tushirdi uni, masani mutashabih qilib tushirdi. Mutashabih degan bir-biriga o'xshab ketadi. Siz lekin bir-biriga o'xshashligidan yana o'sha gap demang hech qachon. Albatta boshqa-boshqa ma'nolar bo'ladi ichida. Masani takror-takror kelib tushirdi. Taqsha'iru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum.
Rabbilerden korkuyduklarında tirleri titriydi ondan. Yani Kur'an içindeki tahdit ayetleri kise, cehennem, duzak, kabir azabı, kıyamet, dahşetleri. Allah'tan korkuyduklarında kalbi titriydi. Ve sümme talinu culuduhum ve kulubuhum ila zikrillah. Rahmet ayetleri kise, cennet ayetleri. Onda onların tirleri ve kalpleri Allah'ın zikriyle yumuşaydı. Bana karayın. Kalbi taza adam, Kur'an'da kafirler hakkında ayetler kiyse, ha o kafirler kekigen, nimege menge aytasan deb oturur bir genç kaçan. Kafirler hakkında ayetler, duza hakkındaki ayetler kiyse de yaptı. O kalbi titrep gitadı. Takşa'irru minhu culud. Tirisi hatta ki cüncüküp gitadı. İkşa'arra digene, toğu beden buladı. İnsan korkup gitse, soğukatsa, bedeni kanaka toğu beden buladı. Çütür çütür bulup. Anan şunu ikşa'arra deyiblerdi. Allah aytibdi ki, Kur'an'ı işitganda haqiqatan Allohdan qo'rqadigan qalbi toza odam bo'lsa, mayda bo'lish kerak degan odam titrab ketadi. U kofirga aytilgan, u Abu Lahabga, bu Abu Jahlga, unisi Yahudga, bunisi Nasoroga deb bezrayib o'tiravermaydi. To'g'ri, keyin jannat haqida oyatlar kelsa, keyin sekin tirlar yumshaydi. Summa talinu deyapti mana. Yumshaydi degani dalilki yuqoridagi do'zax haqidagi oyatlar kelganda tirishib qoladi mana odam. Qotib qoladi, keyin yumshaydi jannat haqida gapirsangiz. Tirisi qalbi keyin yumshaydi Allohning zikriga deyapti. Zalika hudallohi yahdi bihi man yasha, ana shu Allohning hidoyati. Qur'ondan shunday ololsangiz, do'zax oyatlaridan titrab, qaltirab, tavbadan bo'lib, jannat oyatlari kelganda yumshab, umid qilib, ana shu narsa insonni Alloh hidoyat qilganining alomati. O'zi xohlagan kishilarni Alloh bunga hidoyat qiladi. وَمَنْ يُضْلِلِ اللّٰهُ فَمَا لَهُ مِنْ هَدْ Kimini Allah adaştırırken bu ise, onun ise hidayetle uçu yok dedi. Lekin, Kur'an'dan tasirleniş digeni, bazı sufi adaşken tayfelerdeki de, Kur'an okulsa, kaltırıp kalıp, kuştan kitip kalıp, uzun uzun atı varıp, unaka narsalar, bidat narsalar. Kur'an'dan korkan adam unaka kalar digenemez bu. Muhammed ibn Sirin'den soralingen, ben şu narsa, bir adamlar çıktı, Kur'an o'qilganda shunday talvasa tushib qolarmishki, ular qaltirab qolarmish. Hattoki o'zini otib olar ekan, mana shiyalar, suflarda mana shunaqa ahmoqliklarni ko'rasiz. Pir unga bir qo'l berib qo'ysa, bosh qaltirab qolib, o'zini otib oladi orqaga qaratib. Qur'on eshitilsa yoki zikr qilinsa, ana shunaqa qilib o'zini qaltiratib otib oladi. Mana shu narsalar o'sha tobiinlar zamonidan bidat bo'lib chiqa boshlagan. Muhammad ibn Sirindan mana shu narsa so'ralinganda aytgan ekanlar. Qur'on o'qilganda o'zicha hushimdan ketib qoldim deb o'zini tashab yuboradiganlar bilan bizni o'rtamizda yechim deganlar, ahli sunna o'rtasida. Ularni bir tomga chiqaringlar. Baland tomga. Yotqizinglar tomda, o'sha tomni rahiga, qiriga uni yotqizinglar deganlar. Keyin Qur'on o'qinglar ularga. Qaltirasin. O'sha yerda qaltiraganidek, pastda qaltiraganidek. Agar ana shunda qaltirab o'zini otib yorsa, o'sha baland tomni ustidan haqiqatan shu darajada Qur'ondan ta'sirlanib ketgandan bo'ladi. O'zini otolmasa bilarki riyokor edi deganlar. Ya'ni qani qo'rqadi-ku ana shunaqa bo'ldi. Yerda o'zini otaveradi odam, chunki biladi-da. Yerga tushadi, turib ketadi, o'lmaydi. Lekin agar o'zingni bilmay qolayotgan bo'lsang, rostdan ham mana shunaqangi zikrdan, Qur'ondan o'zingni bilmay qolayotgan darajada ta'sirlanayotgan bo'lsang, haqiqatan ham qani tomning ustiga chiqib minoraga shunday qilchi. O'zingni otaverchi ta'sirlanib hozir o'zini otaveradi, biladiki uni muridlar ushlab qoladi. Mana suflarda, pirlarda mana shunaqa narsani ko'rasiz. Minbardan turib o'zini otaveradi, biladida uni muridlar ushlab qoladi pastdan. Yo'q, tomga chiqib o'zingni otaverchi mana shunaqa. Otaverasanmi? Ulardan shuncha ushlab qolmaslik kerak, dumalab ketsin yerga. Riyokorligi ma'lum bo'lsin. Qaytib kelib shunaqa qilishga yuragi bormay qoladi. Bu riyokorlikdan boshqa narsa emas bu. Yani shuningdek yana Ibn Umar radhiyallohu anhu bir odamni oldidan o'tib keldilar. Haligi qaltirab yotibdi-kan o'zicha. Nima bo'ldi bunga deganlar. Odamlar aytdiki, ha bu iroqlik Qur'ondan ta'sirlansa shunaqa bo'lib qolar ekan bu kishi, juda xushuli odam ekan. U Qur'on o'qilsa ana shunaqa qaltirab qolar ekan deganda aytganlarki, biz ham Qur'on o'qirdik. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ham Qur'on o'qirdilar. Abu Bakr Umar radhiyallohu anhu ular Qur'on o'qirdi. Hech qaysimizniki bunaqa qilib qaltirab qolmaslik Qur'on o'qiganda degan. Haq to'g'ri yig'lardik Qur'on eshitsak, o'qisak. Termiz junjikardi degan.
lekin qaltirab qolib o'zimizni yo'qotib qo'yib bunaqa riyokorlik qilmasdik degan. Bu riyokorlikdan boshqa narsa emas bu. Shuning uchun ba'zi qorilarda ham hatto shu narsani ko'rasiz, bitlariga urib yotadi Qur'on o'qiganda o'zini ta'sirlangandek qilib ko'rsatib boshlarini chayqab. Riyokorlikdan boshqa narsa emas bu. Abdulloh ibn Zubayrning o'g'illari Amir ibn Zubayr rivoyat qiladilar. Amir ibn Abdulloh ibn Zubayr. Bir kuni otamdan kechga qoldim. Otamning oldiga kelganimdan keyin qayerda yuruding dedi otam. Men aytdimki, bir qavm oldidan o'tdim, unaqangi odamlarni, unaqangi xudo joylarni men ko'rmagan edim. Birlari Qur'on o'qsa qaltirab yiqilib qolyapti ular. Maza qildim ularni oldida o'tirib deb. Ha, ularni oldida ushlanib qoldim deydi. Shunda Abdulloh ibn Zubayr aytganlarki, bolam, bu narsa sunnatdan emas, bid'atdan bu. U Allohdan qo'rqish emas bu deganlar. Keyin rivoyat qilganlar Asma radhiyallohu anhudan. U kishidan so'ralingan mana shu narsa. Bir odamlar chiqdi bizda, Qur'on eshitishsa mana shunday qaltirab qolyapti. Shu narsa sunnatdanmi? Sahobalar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunday qilganmilar deganda yo'q deganlar. Biz faqatgina Qur'on eshitsak sahobalar ta'sirlanardik, yig'lardik. Va termiz junjukardi to'g'ri. Lekin hech qachon qaltirab qolib, dumalab qolib, bunaqangi narsa qilmasdik degan. Unda bular nima qilyapti? Hozir qaltirab qolayotganlar deganda aytganlar, auzu billahi minash shaytonir rojim degan. U qaltirab qolayotganlarni ishi shaytondanligini ishora qilib, auzu billahi minash shaytonir rojim deganlar. Demak, odam qarang, Qur'on eshitib qaltirab, shayton uni qaltiratayotgan bo'lishi mumkin. Riyokorligidan. Bu har doim ham haq alomati bo'lavermaydi Qur'on eshitganda qaltirab qolish. Shuni bir alomati qaydi qaysi o'rinda qaltirayotganini qarang uni oyatlarda. Ba'zi odamlar bor, hayz oyati o'qilinyapti, qaltirab yotadi o'zicha. Hadisi Alloh Qur'onda aytgan mana taqshairu min hujurudillazina yakhshawna robbahum. Robbisidan qo'rqadiganlar teris titrab ketadi Qur'on o'qilinsa degan deydi. Lekin bu oyat tafsiriga qarang ulamolar nima degan? Do'zax haqidagi gaplarni eshitib qabr azobi, qiyomat dahshatlari haqidagi gaplarni eshitib titrab ketadi, qaltirab seskanib ketadi bu odam. Hayz haqida gapirilganda qaltirab yiqilib qolmaydi. U riyokorlikdan boshqa narsa emas bu. Shunda yana bir toifa bor. Qur'on eshitganda qaltirab qoldim deydi. Nimaga qaltirab qolgan bo'ladi? Qarasangiz, yonidagi odamlar yig'layotgani uchun yig'layotgan bo'ladi. U Qur'ondan ta'sirlanish deyilmaydi bu. Kur'ona yig'lash. U hattoki ba'zida mana qo'shilish haqida oyat kelyapti Qur'onda. U odam qaltirab qolyapti, chunki yonidagi odam qaltirab qolgan. Yonidagi odamga qarab yig'lash, u Qur'ondan ta'sirlanib yig'lash deyilmaydi. Ba'zi odamlarda hozir shunaqa narsalar eshitasiz. Maza qildik o'zi ham deydi. Nima qildinglar desangiz, bir davraga bordik, Qur'on eshitdik, yig'lashdi, biz ham yig'lab yubordik ularni yig'laganida deydi. Alloh mana shu toifalar haqida Qur'onda aytadi. Bu odamlar haqida oyatda aytadi. والذين اذا ذكروا بايات ربهم لم يخروا عليها سما وعميانا ular mu'minlar shunday kishilar bo'ladiki robbilarini oyatlari ularga eslatilganda kar kur suratda yiqilmaydi ular deydi ya'ni yuqorida aytganimizdek o'zi nimaga yig'layapti yig'lash kerak joymi o'zi bu o'zi qaltirab ketib yiqilib ketish kerak bo'lgan joymi bu o'zi yoki hayz haqida gap ketyaptimi bu yerda jimo haqida gap ketyaptimi unga qizig'i yo'q dumalab qolaveradi Qur'on eshitsa ehtimol boshqa bir hukmlar haqida gapirilyapti unga qizig'i yo'q dumalab qolaveradi Alloh aytayaptiki mu'min unaqa bo'lmaydi u Allohdan qo'rqish deyilmaydi Robbisining oyatlari bir eslatilganda kar kur bo'lib yiqilmaydi mu'min degan ong bilan yiqiladi yiqilsa ham ya'ni sajda qilsa ham masalan ta'sirlanib yig'lasa ham ong bilan kar ko'r bo'lib yiqilmaydi deyapti. Ko'p Qur'ondan ta'sirlandim deb o'ylaydigan odamlar ohangdan ta'sirlanadi. Ana shuni ajratib olish kerak. Ko'p ularda o'zicha o'zini Allohdan qo'rqaman deb o'ylaydi. Ohangdan ta'sirlangan odam Allohdan qo'rqish deyilmaydi. Ohangdan qo'rqqan yoki ta'sirlangan odam bo'ladi. Endi o'z navbatida mana shu yerda yana bir hikmat bor. Alloh aytayaptiki, Robbisidan qo'rqqan inson Allohning oyatidan o'zi uni terisi titrab ketaveradi, deyapti. Va Allohdan qo'rqqan inson o'zi Allohning oyatlaridan terilari, qalblari Allohning zikriga yumshab ketaveradi. Ya'ni bir inson da'vatim ta'sirli bo'lishi kerak deb qo'rqinchlik bir musiqa qo'yib qo'yishi shart emas.
bir odamlarni qo'rqitishni istasa. Hozir mana shu narsa rivojlandi. Dang'illagan haqiqiy muzikani nazarda tutyapman men. Ha nimaga qo'yyapsan desangiz, odamlarni qo'rqitmoqchimiz. Dang dang qilib turish kerak. Xuddiki xristianlar haligi qo'ng'irog'ini changanga o'xshab bir narsa dang'illab turish kerak ekan da'vatidagida. Nimaga desa ta'sir qiladi. Qabr azobi haqida gapirsa, duza haqida, qiyomat haqida gapirsa, mana shunaqa bir narsani dang'illatib turadi tagida. Nima desa qo'rqadi deydi. Alloh aytayaptiki, u dang'illab turish shart emas ekan. Unaqa qilib qo'rqqan odam u musiqadan qo'rqayapti, Qur'ondan qo'rqqan yo'q. Alloh oyat davomida qarang, ajibda aytayaptiki, "Va yuzillillahu famalahu min had." Alloh bir odamni adashtirib qo'ysa, uni hidoyat qiluvchi yo'q, dang'illagan musiqa qo'yasizmi? Tagidan uni childirma chalib o'tirasizmi? Foydasi yo'q unga. U ta'sirlangandek ko'ringan bilan o'sha musiqadan ta'sirlandi, juda yomon bo'ldi deydi. Nima bo'ldi desiz? Yuragim chiqib ketaydi deydi. Odam da'vat eshitish shart emas, o'shanaqangi musiqani o'zini eshitsa ham yuragi chiqib ketgidek bo'laveradi. Lekin bu befoyda. Xuddi shuningdek, ba'zilar endi yumshatmoqchimiz biz ba'zi odamlarning qalbini deydida, haqiqiy musiqani nazarda tutyapman bu yerda men. Ana shunaqangi da'vatdagiga romantik bir uvillagan musiqa qo'yib qo'yadi. Yumshatmoqchimiz qalbini deydi. Alloh aytayaptiki, "Summa talinu juluduhum va qulubuhum ila zikrillah." Allohdan qo'rqqan odamning o'zi terisi, qalbi o'z-o'zidan oyatlardan Allohni zikriga yumshab ketaveradi. Bu Allohning hidoyati xohlagan kishini hidoyat qiladi. Demak, odamni hidoyat qilay deb tagiga bir odamni yurak bag'rini ezadigan romantik bir musiqa qo'yib qo'yilishligi shart emas ekan. Yoki odamni qo'rqitay deb uni tagiga bir vahimalik musiqa qo'yib qo'yish shart emas ekan. Alloh hidoyat qilgan insonni Alloh Qur'on bilan o'zi hidoyat qilib qo'yar ekan, qalbini ochib. Adashtirgan insonni Alloh dang'illagan musiqa qo'yib qo'ysangiz ham tagiga da'vatingizni adashtirib qo'yaveradi. Zalika hudalloh yahdi bihi man yasha deyapman. Yahdi bihi. Ana shu hidoyat Qur'on bilan Alloh hidoyat qiladi xohlagan kishini. Musiqa bilan emas. Va man yuzillillah kimni Alloh adashtirsa, famalahu min had. Uni endi hidoyatlovchi yo'q. Xullas, mu'min odam xavf bilan rajo o'rtasini jamlaydi. Dahshatlik oyatlardan qo'rqadi. Umidlik oyatlardan umid qiladi. Kim shuni biriga yopishib olsa, bu ahli sunna va jamoa odam emas. Qur'ondan faqat ko'ziga o'ldir, chop degan joylargina ko'rinadigan odamlar bu ahli sunnaning ishi emas bu. Xavorijlar, takfirchilarning odati bu. Qur'ondan faqatgina Allohim kechirimlik, Alloh hamma narsani kechirib yuboradi deydigan oyatlargina ko'ziga ko'rinadiganlar ham bular ham ahli sunnadan emas. Bular murjiylar bular. Kofirga aytilganmi, musulmonga aytilganmi, dahshatlik oyatlardan terisi titrab ketadi deyapti mana mu'min odamni. Va yumshoq oyatlardan u terilari, qalblari yumshaydi. Yani shu Allohning hidoyati. Keyingi oyatda Alloh aytadi: "Afaman yattaqi bi vajhihi su'al azab yawmal qiyamah va qila lidh-dhalimin zuqu ma kuntum taksibun." Qiyomat kunida yomon azobdan yuzi bilan ehtiyotlangan kishiga endi yuqoridagi hidoyatlangan kishi barobar bo'ladimi? Zolimlarga azobni tatiylar kasb qilgan ishlar uchun deyilinadi. Ya nima degani bu? Qiyomatda yuzi bilan olovdan, azobdan ehtiyot bo'lgan kishi degani. Ma'lumki, inson bir joyda agar yiqilayotgan bo'lsa, yuztuban tushmaslik uchun oyog'ini, tizzasini, qo'lini ishga soladi, to'g'rimi? Yuz chunki eng nozik a'zo. Yuztuban yiqilmaslik uchun qolgan a'zolarga shikast berishga ham rozi bo'ladi inson. Endi jahannamda ana shuni aksi bo'ladi. Bir odam jahannamga otilganda oyog'i bog'lanadi, qo'li bog'lanadi. Keyin jahannamga otilgandan keyin olovga tushganda inson qorni, avratlari olovga tiya boshlaydi. Endi odam qanaqangi qorin, avrat, sezgir joylar bular, hissiy joylar. Ana shu joylarini olovdan saqlash uchun oyog'ini ishga solaydi, oyog'i bog'lab qo'yilgan. Oyog'i bilan itarladik odam. Oyog'i bog'lab qo'yilgan. Qo'lini ishga solib, qo'lim bilan itarlay desa, qo'li orqasiga bog'lab qo'yilgan. Shunda nima qiladi odam? Avratlariga olov tiyotganda o'sha olovdan ko'tarilish uchun, azobdan o'zini tortish uchun yuzini olovga bosadi. Yuzini olovga bosib, yuzi bilan orqaga tisarilmoqchi bo'ladi.
eng sharaflik dunyoda aksini qiladi. Eng sharaflik a'zosini ehtiyot qiladi, yuzini ya'ni. U yoqda endi quloyog'i ham yog'i bog'langanligi uchun qorni avratlariga olov tiyotganidan ehtiyot bo'lish uchun yuzini bosib olovga orqaga itarilmoqchi bo'ladi. Endi yuz qanaqangi sezgir joy, bu yonib ko'z bor u yerda, lab bor, burun bor. Sezgir a'zolar aksar yuzda joylashgan. Ana shu yuzga olov tiyib, yuzi bilan jahannam azobidan saqlanmoqchi bo'layotgan odam deyapman, Alloh aytayapman, qarang. Yuzi bilan jahannamni yomon azobidan qiyomat kunida saqlanmoqchi bo'layotgan odam yuqoridagidek dunyoda mana shu oyatlarni eshitib qo'rqqan odamga barobar bo'ladimi endi? Zolimlarga aytiladi, kasb qilgan ishinglar uchun mana shu azobni totinglar endi deyiladi. Alloh zolim emas, kasb qilgan ishinglar uchun shu azobni totinglar deyapti mana. Dunyoda odam mana shunaqa holatlarda bir hayvon azoblanayotganini ko'rsa, uncha-muncha odamni hatto kofirlarda ham rahmi kelib ketadi. Mana Xitoylarda ko'ryapmiz hozir. Haligi hayvonlarni, baliqlarni tipirchilatib, shunday yog'ga bosib-bosib oladi. Qizdirilgan qozonga qarasangiz, yarmi tirik, yarmi o'lik, shunday bosib-bosib oladi. Haligilar junjikib sakrab qoladi qozonning ichidan. Mo'minni qo'ying, har qanday bir ozroq ichida rahmi shafqati bo'lgan kofirda o'shanda rahmi kelib ketadi o'sha narsaga, to'g'rimi? Bechora hayvonga. Qarasangiz, hamma so'kib yotadi kofirlar ham Xitoylarda. Mana shu ish uchun. Lekin hayvonga inson rahim qilishligidan ko'ra o'ziga ana shunaqa holatda rahim qilish kerak. O'zing ertaga ana shunaqangi qizdirilib, orqang bilan, olding bilan, avrating bilan qo'loyog'ing bog'lanib, jahannamga bosilayotganingda yuzing bilan itarilmoqchi bo'layotgan holatingni o'zingni ana shu hayvondan battar holatga o'ringa qo'yib ko'rishing kerak. Ana shu aslida rahim kelinishga haqlik. Shu uchun musulmonlar jon kuydiradi. Ana shu uchun odamlar ularni qo'ymasa ham da'vat qilishadi. Odamlar ularni yomon ko'rsa ham ana shu uchun jihad qiladi musulmonlar. Kofir ertaga ana shu qozonga bosilgan hayvondek yuzi bilan qizdirilib jahannamga bosilib yotilmasin deb. Mu'min biladi mana shu narsalar ertaga sodir bo'lishligini kofirga. Endi Alloh shunaqangi azob berilayotgan kofirga yuzi bilan uni qizdirilgan jahannamga bosishligida rahmi kelmayotganini mana shu bildiradiki, bu kofir rahm qilinadigan mahluq emas bu. Agar rahm qilinishi kerak bo'lsa, Alloh rahm qilardi. Bizdan da rahmlik bandasiga. Rahm qilmaydi. Shuning uchun ham kofirda bunaqangi holatiga odamzod rahmi kelmasligi. Rahm kelishimiz bugun dunyoda bo'ladi, qiyomatda emas. Rahmi kelishimiz bugun dunyoda ana shuni da'vat qilamiz, o'shalarga jihad qilamiz. Kerak bo'lsa, ba'zisini o'ldiramiz ham o'shalarni jihad qilib, qolgani o'shanaqa yuzi bilan jahannamni qizdirilib yondirilmasin. Vaqila lizolimin, zolimlarga aytiladi. Duqu makuntum taksibun. Chunki ular dunyoda mana shunday kunlarni boshga tushirgan musulmonlardan. Kasb qilgan ishlarida jazosini, alamini totinglar deyiladi. Kazzaba allazina min qablihim fa atahumul azabu min haythu la yashurun. Ulardan avvalgilar ham yolg'onga chiqargan, ularga azob sezmagan joylardan keldi. Ot qavmiga shamol keldi deb o'tirishganda balo keldi. Va Firavun qo'lga tushirdik Bani Isroilni deb o'tirgan joyida g'arq bo'ldi. Nuh qavmiga ham sezmagan joylaridan to'fon keldi. Alloh qaysiki qavmga balo jo'natsa, sezmagan joydan keladi. Hozirgi zamonamizda ham buni tasdiqini ko'rib turibmiz. Dunyoda kofirlar ham, musulmonlar ham hamma 2021 yil, 22 yil deb katta-katta rejalarni qilayotishgandi. Tijoratlar, bizneslar, qurilishlar. Mana Allohni bitta kichkinagina bir balochasi keldi. Virus. Hech kim sezmagan joydan, o'ylamagan tomondan keldi. Qaraysangiz, hamma narsa rejalar o'zgarib ketdi. Hamma hayotda ostin ustun bo'lib ketdi. Iqtisodlar, rejalar, ishlar. Bu narsaning sababi nima ekan mana? Inson o'ylagandek bo'lmasdan boshqa tomonga taqdir burilib ketishligini. Alloh aytayaptiki, takzib dinni yolg'onga chiqarish ekan. Kazzaba allazina min qablihim. Bu odamlardan avvalgi odamlar ham mana shunday yolg'on degan, ularga azob keladi sezmagan joylaridan. Fa azaqahumullohul xizya fil hayatid dunya. Natijada Alloh hayot dunyoda xorlik azobini totkizdi ularga. Hozir ham totyapti mana qarang. Musulmonlar qiynalgani yo'q, haligacha ham shunchalik mana musulmonlar kasal bo'lsa ham, o'lsa ham shu balodan. Alhamdulillah musulmonlar baribir bu darajada azob chekkanligi yo'q bu balodan. Asosan kofirlar zarar ko'ryapti. Iqtisodlar sinayapti.
Alloh dunyoda ham xorlik azobini totkizyapti. Wala azabul axirati akbaru law kanu ya'lamun. Va agar bilsalar oxirat azobi bundan-da katta degan. Bu azob emas hali. Ogohlantirish bu ya'ni. Shuning uchun ham Alloh xizi deyapti. Bir xorladi xolos Alloh ulardan. Azob oxirat azobi. Bundan keyingi oyatlarda zarbul masal haqidagi bo'limlar keladi. Buni ham aslida biz yakunlamoqchi edik, bugungi darsda vaqtimiz yetmadi. Qur'ondagi zarbul masallar va Qur'onni arabiy Qur'on ekanligi va tauhiddagi inson bilan shirkdagi insonning o'rtasidagi farq. Bitta hojaga qullik qilish yaxshimi? Ko'p hojalarga qullik qilish yaxshimi va osonmi? Qaysi biri qulay oson? Mana shu zarbul masal orqali Alloh tauhid bilan shirkni farqini tushuntiradi. Bu mavzularda inshaalloh keyingi darsda 27-chi oyatdan davom ettiramiz. Subhanakallohumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka va atubu ilayk.